Zuhriddin, bizga oyligi zo'r русский firmadan официальный ish topib bering deganlar uchun mana sizlarga ish bor. Русский firma, puli 200% garantiyali, ya'ni o'zim ishongan kompaniya sizlarga juda katta склад, ya'niki hozirgi kunda Rossiya territoriyasi bo'yicha eng birinchi o'rinda turadigan Wildberries склад iga sizlarni ishga qabul qilishda davom etadi. Ya'niki endi Wildberries склад ida faqat русский lar emas, endi o'zimizni o'zbek, tojik, qirg'iz hamma ishlashi mumkin. Aynan mana shu kompaniyada bu imkoniyat yaratib berilyapti. Yotoq tekin, registratsiya tekin, borib kelish tekin, forma beradi. Oyligi bir oyda bir marta и oyligi minimum 100 ming rubldan 180 ming, 210 ming rublgacha. Mana shunaqa ish qayerda? Bu ishga qanday bog'lanishimiz mumkin? Nimalar talab etiladi? Necha yoshga ishga oladi? Bu haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun albatta videoni boshidan bir donaga videoga like bosamiz va videoni oxirigacha o'tkazmasdan kuzatamiz. Hamda ekranda nomerlar chiqadi, tezda aloqaga chiqamiz. Tayyormisizlar? Demak, biz boshladik. С той стороны надо. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana biz граница borib kelyapmiz. Mana olib borib kelyapmiz. Qanday borib kelyapsizlar? Qizim zo'r, водитель zo'r. Hammasi Yaxshi bari, yaxshi. Borib kelyapmiz, hammasi joyida. Mana, hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, hamma o'zbek, tojik, qirg'iz akalarimiz граница ga biz orqali chiqib kelishyapti. Kimga ishonchli mana shunday komfort mashinalarda граница xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu endi Ro'ziboy akamizga bemalol ekrandagi nomerlarga Zuhriddin Musofir kanalidan desanglar, albatta sizlarga скидка bilan inshaalloh komfort mashinalarda olib borib kelishadi. Eng muhimi, tanlovda adashmanglar. Avvalambor, assalomu alaykum. Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borgan aziz obunachilarimiz. Hammalarga xayrli kech deb qolaman. Yangi ish o'rinlarimiz Moskva territoriyasida yurgan aka singillarimiz uchun chiqyapti. Ya'ni Moskvada ish bor. Склад da, bu склад Ozon ham emas, nima desa bu, Yandex ham emas, boshqa emas. Bu склад Wildberries склад i. Ya'ni hozir bizga yana 20 don odam kerak. Biz oldin chiqqan edik, bizga 20 ta odam keldi hozir. Endi hozir заявка yana ko'tarildi. То что mana shu русский kompaniya yaxshi odamlar ishlayotganligi uchun yana заявка berdiki, yana 20 ta odam qilasizlar dedi. Shuning uchun yana 20 ta odam uchun biz mana заявка oldik. Kelinglar, inshaalloh, xudo xolasa, mana shu 20 ta odam ichida aynan siz bo'lishingiz mumkin. Bu ishonchli kompaniyalar uchun odam tez yig'ilyapti. Shuning uchun sizlarga ham tavsiya qilib qolaman aynan shu kompaniyada ishlashni. Demak, bu склад da komplekt olishinglar kerak, faqat опыт i bo'lishi kerak. Ya'ni хотя бы ТСД da tushunish kerak, ishlashni bilish kerak. Rus tilida oz muncha xabari bo'lishi shart. Moskva patent обязательно, СНИЛС, ИНН kerak. Chunki aytib o'tgandek, русский firma документальный oladi, оформление o'zi qilib beradi, то что трудодоговор, уведомление kerak bo'ladigan bo'lsa, u albatta kompaniya tomonidan qilib beriladi. U muammosi yo'q. Oyligi bir oyda bir marta, har 15-число da, har hafta 3000, 5000 rubldan avans. Yotoq, registratsiya, borib kelish, forma mutlaqo tekin. Bu 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan erkak ayollarni ishga qabul qiladigan firma. Chunki bu hozirgi kunda Wildberries склад i juda ham katta maydonni egallaydi va tezroq, chaqqonroq harakat qilishni talab etadi. Ana shuni inobatga olib 30 yoshgacha hozirgi заявка berilgan. Inshaalloh, Xudo xolasa, biz harakat qilyapmiz 45 yoshgacha, 50 yoshgacha odamlarni ham olishga. Lekin hozir to'g'ri tushunasizlar, 30 yoshgacha Moskva patenti borlar. Bu ishimiz metro Vnukovoda boriladi. Ya'ni Vnukovo aeroporti atrofida, деревня Sharapovada juda katta склад da. Ish чисто объем ga, без объем yo'q, faqat объем ga ishlanadi. Ya'ni kuniga kimdir 4000 rubl topadi, kimdir 8000 rubl topadi, kimdir 2000 rubl topadi. Ishlagan, harakat qilgan soqqani mana shu joyda topish mumkin. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilib qolardim. Kelinglar, mana shu birgalikda mana shu русский firmada ishlanglar. Inshaalloh, Xudo xolasa, albatta siz o'ylagan maqsadingizga qolgan joylarga nisbatan aynan shu joyda tezroq erishasiz, qanchaki tezroq ko'p harakat qilsangiz. Shuning uchun maqsad ishlash, soqqa qilishmi? Kelinglar, mana shu joyda ishlanglar. Inshaalloh, Xudo xolasa, o'z maqsadingizga erishasizlar. Kimga mana shu ishimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda bir emas, ikkita nomer qoldiryapman. Hoziroq Telegram, WhatsApp, прямой nomerlardan aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Sizlarni hozir o'zida kutyapti. Bugun успеть qilsanglar, bugun borib joylashishinglar mumkin. Chunki joylar soni 20 ta. Ham erkak, ham ayollar 18 dan 30 yoshgacha Moskva patenti bor, официальный ishlash oladigan odamlar bizga kerak. Mana shunaqa bugungi yangiliklar edi. Kimga nima ma'lumot yetishmagan bo'lsa, ma'lumotlar sizga kamlik qiladigan bo'lsa, ekranda nomerlar turibdi. Tezda telefon qilib, o'zinglar uchun kerakli ma'lumotlarni yana bir bor ish beruvchini o'zidan olishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan har doimdek Zuhriddin Musofir bo'ldi. Albatta videolarimizni aynan Moskvada yurgan aka opa singillarimizga поделиться qilib jo'natib qo'yasizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar.